Hop, hurmatli Instagram kuzatuvchilari, bu videomiz hammaga foydali bo'ladigan umiddamiz. Chimyonda, Xonqizda O'riy bozoridamiz hozir. O'riy Optim. Optim O'riy bozoridamiz. Aka, bular kiloga nechi puldan bo'lyapti endi? Isparaylar. Bular 45 mingdan sotdik. 45 mingdan kiloga. Bir kilosi 45 ming so'mdan sotilyapti. O'riylar, qaranglar. Kimga o'riy zarur bo'lsa, mana shu keladigan ekan. Mana shu полный Optim o'riy bozori ekan. Faqat qopcha sotiladigan o'riylar, ko'ringlar mana. Mana o'riy bozori. Hamma yoq o'riy, mana shu полный bozor faqat o'riy ekan.